Ya qanday so'z, yaxshimi so'z, yomonmi? Kenda g'ish o'tday g'ish qo'yaylik. Bolalar ketib qoldi-ku. Hamma qochib ketdi, ikkovimizga qoldi. G'isht o'tday qo'yaylik. Ikkita qanday bo'ladi? Ha, bo'ladi, ikkisiga yaxshi bo'ladi. Hali ketib qolgan hali. Mayli, ketib apparatdan qolgan mayli, apparatdan. qo'ygan. Apparatdan Ha, buzib ketdi. Ikkovimiz ishlaymiz endi, bo'ldi. Bo'ladimi ikkovimiz? Ay, yetakkina g'isht bor. Yatakkina g'isht bor ayla, ortamiz, qo'yamiz endi. Ko'paytiramiz. Ha, bolalar yo'q, ko'paytirish. Ha, bolalar kerak emas, ikkovimiz qo'yamiz. Bo'ladimi? Bola. Sodir aka aytasizmi? Ha, Ikkovimiz qo'yamiz. ha. Pulini bering deng. 7 mingdan bilir. 7000dan. 7. Bo'ladimi? 8000dan bo'lmaydi. 8000dan aytamiz, 8000dan qiling deydi. 8000dan bo'lsa qo'yamiz deydi. Bo'ladimi? Men tepaga chiqaman. Tepaga chiqadi. Tepadan Men pastga taqlab. otmayman. Yo'q, tepadan taqlayveradi. Tepaga chiqarib yuboring. Tepaga chiqarib anavi qiling, taqlayvering. Tepadan taqlayverasiz. Maylimi, qattiq qiling. Ha. Men uzataveraman mani bitta. Va bobo, mani g'ishot. Bilyapsanmi mani? Qanday bo'ling? G'ishot ham zo'r, g'isht quyish ham zo'r. Mani bir kerakka g'ishti. G'ishtlar ham bir qoldi-ku. Zo'r bo'lib qoldim bular. Ya, g'ishtlar ham. G'ishtlar ham kishi g'ishtday mani. Ham olaman desa kelaversin. Kishi g'isht.